bismillah vassalotu vassallam ala va bad qiyomat alomatlaridan biri odamlar madinani tark qilishligi degani o'zi qalbida nifoqi bor bo'lgan odamlar tark qiladi ya'ni hamma odamlar emas bu yerda e, ya'ni olloh subhanava taoloni bir qiyomatda alomatlarini ko'rsatishligidan iymon madinaga jamlanadi degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam madinaga iymon borib kirib oladi xuddiki ilon o'zini iniga kirib olgandek e, ya'ni bu holatlar o'sha dajjol chiqish paytlarida vallohu e, alam o'sha atroflarda bo'ladigan holatlar bo'ladi e, ya'ni bu paytda madinada bir vahima kelar ekan madina de, tartajif degan yoki e, ya'ni titraydi bu bir zilzila bo'ladimi yoki bo'lmasa e, bir qandaydir vahimalar bo'ladimi o'shanda bir larzaga kelganda uni ichidagi xuddiki temirni bosqo temirchini bosqoni haligi puflagan paytda temirni ichidagi qo'shilib qolgan narsalarni chiqarib tashlaganday madina bir larzaga kelgan paytda qo'rqib odamlar qochib chiqib ketadi madinadan o'shanday bir necha bir uch marta mana shu narsa bo'lganda madina xuddiki o'zini habasini ya'ni iflosligini chiqarib yuboradi madina o'zini ichidagi ifloslikni chiqarib yuboradi xuddiki temirchini bosqoni temirni ichidagi narsani chiqarib tashlaganda deganla de rasululloh sallallohu alayhi vasallam demak madinadan o'sha chiqib ketishlikda yaxshi odamlar chiqib ketmaydi madinada iymon ahli o'sha paytda qoladi bunda keyin dajjol o'sha madinaga borgan paytda kirolmaydi har eshiklardan borganda farishtalar qilichlarini yalang'ochlagan yalang yalang holatda madinani qo'riqlab turadi dajjol madinaga kirolmaydi mana e, shu uchun ya'ni o'sha uchun odamlar uyda madinadan chiqib ketadi deb aytilingan yani. ollohu alam